Yangi O'zbekistonda yangi atamalar kirib kelyapti. Sizga bir qiziqarli savolim, yoningizda rektorlar turishibdi. Yangi O'zbekistonning yangi rektorlari qanaqa bo'lishi kerak siz nazaringizda? Rahmat. Bugun hay'at yig'ilishida barcha rektorlar ishtirok etdilar. Hattoki xabaringiz bor, Toshkent va Samarqanddagi arxitektura qurilish universiteti institutlarida ham Turkiyadan rektorlar hozir faoliyat ko'rsatyapti. Ular ham ishtirok etdi. Shu yerda bir masalani aytdim. Endi bilasizmi, ko'pincha yuragimda to'g'ridagi gapni aytib, ijtimoiy tarmoqlarga juda ko'p haligi munozaralarga sabab bo'lib qolamanda. Rektor, men o'zim ham rektor bo'lib ishlaganman. Bu lavozim. Bu rahbar lavozimi. Va ko'pincha munosabat rahbarga shakllanganday shakllanadi, bitta jihat qolib ketadi. Rektorlar bu arbob. Rektorlar bu professor, fan doktori. Olim hech bo'lmaganda olimlarga xizmat qilayotgan rahbar. Shuning uchun rektorlar haqida gapirganda o'sha davrlarda men doim aytaman, sun'iy ravishda ta'limga shunaqa tamg'a yopishtirilgan korrupsiya, pora. Oylik kam bo'lgan. Ikkinchidan qabul 9% bo'lgan, tanish bilishchilik bo'lgan, bo'lgan. U davr uchun bilasizmi, faqat uyalishimiz kerak bo'ldi. Uni muhokama qilgandan endi foyda yo'q. Endi sizni savolingizga kelsak, yangi O'zbekistonda yangi rektorlar, mana shu oxirgi 5 yilda rektorlarni nufuzini qilib berdilar prezidentimiz. Obro'yini tiklab berdilar. Olimlarni boshlig'i, ilmni boshida turgan rahbar. Shuning uchun bugun hay'at yig'ilishida ham biz juda baqir chaqir, nega bunaqa emas, hamma narsani tushunib hal qilib oldik. Biz qalbi gaplashadigan odamlarmiz, faqat til bilan emas, bir-birimizni bir ishora bilan tushunishimiz kerak bir-birimizni. Biz shunga kelyapmiz. Yangi O'zbekistonning yangi rektorlari birinchidan dunyo oliy ta'lim tizimidagi yangiliklarni bilish kerak. Bir yilda kamida 3-4 marta chet elga chiqish kerak. Dam olishga emas, konferensiyalarga, xorijiy oliy ta'lim muassasalarining tajribasini o'rganishga. Endigi rektorlar kamida 3-4 ta tilni bilish kerak. Endigi rektorlar kelgan hamkor bilan tarjimonsiz o'zi gaplashish kerak. Endigi rektorlar ijtimoiy ma'naviy muhitni yaxshilab jamoasi va talabalarning mehrini qozonish kerak. Shu universitetda 28 ming talaba bo'ladigan bo'lsa, ramziy ma'noda otasidan yaxshi ko'rish kerak o'sha rektorni. Uni qilsa bo'ladi, faqat ozgina rektor jon kuydirish kerak. Telegram kanaldan ularni murojaatini eshitish kerak. Umuman universitet professor o'qituvchilari va talabalarning pulsi rektorning qo'lida bo'lsa, yangi O'zbekistonning rektori shular. Va men o'ylayman, bugun shu darajaga yetdik. Bu qarib bir 90% dan ko'p rektorlarimiz men aytgan hozirki hamma xislatlarga ega, kundan kunga o'zgarish bo'lib boryapti.